Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Rossiya shaharlarida safarbarlikka qarshi namoyishlar boshlandi. Ommaviy axborot vositalari. Prezident kimyo zavodlaridagi davlat ulushini sotishga ko'rsatma berdi. Si Szinpin Xitoy armiyasiga urushga tayyorlanishni buyurdi. Ruslarga safarbarlikka bormaslik uchun qo'lini sindirish befoyda ekanligi aytildi. Putinning yadro quroli bilan tahdididan keyin AQSh xavotirga tushmoqda. Milliarder Alisher Usmonovning uylarida tintuv boshlandi. NATO Putinning yadroviy tahdidiga javob qaytardi. Moskva prokuraturasi harbiy safarbarlikka qarshi norozilik namoyishiga chiqqan shaxslarni 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan tahdid qildi. Rossiyadan Rossiya fuqarolari uchun boshqa davlatga sayohat qilish taqiqlanishi kutilmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya, O'zbekiston, Sankt-Peterburg, Toshkent, Moskva, Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari va chegara kirdi-chiqdi xizmatlarini taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Ruslarga safarbarlikka bormaslik uchun qo'lini sindirish befoyda ekanligi aytildi. Huquq himoyachisi Aleksey Tabalovning ta'kidlashicha, tasodifan sinish mobilizatsiyani vaqtincha kechiktirishi mumkin. Ammo agar siz uni ataylab sindirsangiz, siz qasddan jarohat yetkazish va safarbarlikdan qochishga urinish, jarima, majburiy mehnat, 2 yilgacha qamoq jazosi bilan jinoiy javobgarlikka tortilishingiz mumkin. Rossiya shaharlarida safarbarlikka qarshi namoyishlar boshlandi. Ommaviy axborot vositalari. Rossiya shaharlarida safarbarlikka qarshi namoyishlar boshlandi. Sibir va uzoq sharqda odamlar hibsga olinishidan qo'rqib, shaharlarning markaziy maydonlariga shiorlar va plakatlarsiz chiqishadi. Bu haqda mahalliy ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Yekaterinburgda mehnat maydonida ham qisman safarbarlikka qarshi miting bo'lib o'tmoqda. Mahalliy nashrlarning ma'lumotlariga ko'ra, xavfsizlik kuchlari mitingda kamida 40 kishini hibsga olgan. Odamlar maydonga to'polon boshlangandan 20 daqiqa o'tgach, politsiya xodimlaridan biri ovoz kuchaytirgichda namoyishchilarga ruxsat etilmagan tadbirdan ketish uchun 30 soniya vaqt berishini aytdi. Вечерная ведомостьning xabariga ko'ra, 28 nafar mahbus allaqachon birinchi shahar ichki ishlar bo'limiga olib ketilgan. Joy yetarli bo'lmagani uchun ulardan 10 nafari keyinchalik 5-bo'limga o'tkazilgan. Ovid Info inson huquqlari loyihasiga ko'ra, Rossiyaning 8 shahrida Moskva vaqti bilan soat 17:00 ga kelib, xavfsizlik kuchlari qisman safarbarlikka qarshi namoyishlarda 66 dan ortiq odamni hibsga olgan. Eng ko'p odam Tomskda ushlangan, 35 kishi. Sibir Realining yozishicha, Irkutskda hibsga olinganlar soni 20 nafarga yaqinlashmoqda. Tomskdagi Novosbornoye maydonida kamida 3 namoyishchi ushlangan. Moskva prokuraturasi rossiyaliklarni mitinglarda qatnashish va ularni bildirishnomasiz tashkil qilish uchun jinoiy va ma'muriy javobgarlik borligi haqida ogohlantirgan. Bu haqda e'lon prokuratura saytida e'lon qilingan. Prezident kimyo zavodlaridagi davlat ulushini sotishga ko'rsatma berdi. 21-sentyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev kimyo sanoatida erishilgan asosiy ko'rsatkichlar va rejalashtirilgan loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Qayd etilishicha, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Farg'ona, Navoiy, Toshkent viloyatlaridagi yirik korxonalar negizida 4 ta kimyo klasteri tashkil etilmoqda. Ular xomashyodan tayyor mahsulotgacha ishlab chiqaradigan bo'ladi. Hozirda 1.8 milliard dollarlik 14 ta loyiha amalga oshirilmoqda va 5.6 milliard dollarlik, ya'ni 29 ta loyiha rejalashtirilgan. Prezident ushbu klasterlar faoliyatini samarali yo'lga qo'yish uchun loyiha ofisi tuzish, bo'sh turgan maydonlarni lotlarga ajratish, xususiy investorlarni jalb etish kerakligini aytdi. Kimyo zavodlarida ilg'or tajriba va zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, ulardagi davlat ulushini xususiylashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Si Szinpin Xitoy armiyasiga urushga tayyorlanishni buyurdi. Xitoy xalq ozodlik armiyasi haqiqiy jangovar tayyorgarlikka e'tibor qaratishi kerak. Bu haqda Xitoy raisi, mamlakat markaziy harbiy komissiyasi rahbari Si Szinpin milliy mudofaa va harbiy islohotlarga bag'ishlangan seminar vaqtida aytib o'tdi. Xitoy markaziy televideniyasi xabariga ko'ra, davlat rahbari seminar ishtirokchilariga shunday ko'rsatma bergan. Tadbirda Xitoy Kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasi siyosiy byurosi a'zolari ishtirok etgan. Xitoy Xalq Respublikasi rahbari shuningdek, armiyani isloh qilish maqsadlarida erishish rejasiga qat'iy amal qilishini ham buyurgan. Milliarder Alisher Usmonovning uylarida tintuv boshlandi. Germaniya federal jinoiy politsiyasi boshqarmasi va soliq tekshiruvi departamenti xodimlari rossiyalik milliarder Alisher Usmonovga tegishli bo'lgan Myunxen yaqinidagi bir qancha mulklarda tintuv o'tkazdi. Bu haqda Spiegel nashri xabar bermoqda. Nashrning yozishicha, huquq-tartibot idoralari xodimlari Usmonovga tegishli bo'lgan bir necha mulkni tintuv qilmoqda. Xususan, uning Bavariyadagi uyiga bostirib kirganlar. Myunxen prokuraturasi vakilining aytishicha, tintuvda 250 nafar politsiyachi ishtirok etgan. Jami 24 ta obyekt tintuv qilingan. Reyddan maqsad Usmonovga nisbatan tashqi savdo qonunchiligini buzganlik, jinoiy daromadlarni legallashtirish va soliqlar to'lashdan bo'yin tovlashda gumon qilinib, ilgari yopilgan ishlar bo'yicha dalillarni izlashdan iborat. Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushlari boshlangandan so'ng Usmonov Yevropa Ittifoqi sanksiyalari ro'yxatiga kiritilgan va u hozirda xorijda. Xavfsizlik xodimlari uni O'zbekistondaligini gumon qilmoqda.
NATO Putinning yadroviy tahdidiga javob qaytardi. NATO hozircha Rossiya yadroviy kuchlarining tayyorgarlik holatida hech qanday o'zgarishlarni kuzatmagan, biroq vaziyatni diqqat bilan kuzatishda davom etmoqda. Bu haqda 21-sentyabr kuni Reuters Next Online forumida NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Putinning bayonotiga munosabat bildirib ma'lum qildi. Stoltenberg shuningdek Rossiya yadroviy mojaroda g'alaba qozona olmasligini va Moskva tomonidan yadro qurolidan foydalanish uchun misli ko'rilmagan oqibatlarga olib kelishini ta'kidladi. Bugun Moskva uxlamaydi. Moskva va Sankt-Peterburg shaharlarida safarbarlikka qarshi mitinglar jiddiy tus olmoqda. Namoyishchilar Putin va Kope deb hayqirishmoqda. Politsiya ishtirokchilarini ommaviy hibsga olmoqda. Moskva prokuraturasi harbiy safarbarlikka qarshi norozilik namoyishiga chiqqan shaxslarni 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan tahdid qildi. Prokuratura mazkur ogohlantiruvni ijtimoiy tarmoqlarda ruxsat etilmagan aksiyalarda ishtirok etish uchun chaqiriqlar ko'paya boshlaganidan so'ng e'lon qilgan. Rossiyaning birinchi kanali sobiq xodimasi Janna Agalakova Ukrainadagi urush tufayli Rossiya davlati tomonidan berilgan mukofotlardan voz kechdi. Janob prezident, sizning rahbarligingiz mamlakatni jarga yetaklamoqda. Siz bergan mukofotlarni o'zim uchun nomaqbul deb hisoblayman, deyilgan jurnalistning ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatilgan murojaatida. Birinchi kanalda 20 yildan ko'proq ishlagan Agalakova shu yil 24-fevraldan keyin ishdan bo'shab ketgan edi. U avvalroq Do'stlik ordeni hamda ikkinchi darajali vatan oldidagi xizmatlari uchun medali bilan taqdirlangan. Rossiyadan Rossiya fuqarolari uchun boshqa davlatga sayohat qilish taqiqlanishi kutilmoqda. Chegaralar agar katta miqdorda oqim bo'lsa yopiladi. Bu haqda prezident ma'muriyati xodimi ommaviy axborot vositalariga ma'lum qildi. Putinning yadro quroli bilan tahdididan keyin AQSh xavotirga tushmoqda. AQSh dunyodagi voqealar qanday bo'lishidan qat'iy nazar yadroviy qurol nazorati ustida ishlashga tayyor, deydi Bayden Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi minbaridan. Uning so'zlariga ko'ra, hech kim yadro urushidan g'alaba qozona olmaydi va uni hech qachon qo'zg'atmaslik kerak. Ular nima uchun o'lishi kerak? Putin saroyi uchunmi? Rossiyada ommaviy miting bo'lishi kutilmoqda. Vesna harakati qisman safarbarlikka qarshi mobilizatsiya yo'q. Rossiya norozilik mitingini e'lon qildi. Faollar mamlakat aholisini 21-sentyabr kuni soat 19:00 da Rossiya shaharlarining markaziy ko'chalariga chiqishga chaqirdi. Minglab rus erkaklari, otalarimiz, akalarimiz va erlarimiz urush go'sht maydalagichiga tashlandi. Ular nima uchun o'lishadi? Onalar va bolalar nima uchun ko'z yoshlarini to'kadilar? Putin saroyi uchunmi? Endi urush haqiqatan ham hammaga keladi. Har bir oila uchun, deyiladi harakat bayonotida. Tashkilotchilar Moskva va Sankt-Peterburgda aksiya o'tkazadigan joylarni keyinroq e'lon qilishini e'lon qildi. Ta'kidlab o'tish joiz, Rossiya prezidenti Vladimir Putin ruslarga murojaatida mamlakatda 21-sentyabrdan boshlab qisman safarbarlik e'lon qildi. Unga ko'ra muddatli harbiy xizmatga rezervda bo'lgan, birinchi navbatda qurolli kuchlar safida muddatli harbiy xizmatni o'tagan, muayyan harbiy ixtisoslik va tegishli tajribaga ega bo'lgan fuqarolar chaqiriladi. E'lon qilingan farmonga ko'ra, qisman safarbarlik davrida harbiy xizmatdan yoshi, sog'lig'i va sudning ozodlikdan mahrum qilish to'g'risidagi hukmiga ko'ra bo'shatish mumkin. Shahar gubernatorlari safarbarlikka chaqiruvda Mudofaa vazirligi tomonidan har bir hudud bo'yicha belgilab berilgan miqdor va muddatlarni ta'minlash topshirilgan. Harbiy sanoat kompleksi korxonalarida ishlayotgan fuqarolar muddatli harbiy xizmatni kechiktirish huquqini oldilar.